Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Ona tili darsidan navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Fe'lsiz turkum aziz o'quvchilar, bular o'zbek adabiy tilida eng asosiy turkumlardan biri hisoblanadi. Sababi borliqning asosi harakatdir va fe'lsiz turkumi ham arab tilidan olingan bo'lib, aynan fe'l tushunchasi faol, ya'ni harakat degan ma'noni anglatadi. Fe'lsiz turkumi shaxs, ya'ni harakat bajaruvchisi tomonidan harakat va holatni ifodalaydigan so'z turkumi bo'lib, u nima qilmoq, nima bo'lmoq so'roqlariga javob bo'ladi. Harakat bajaruvchisi deganda o'quvchi nimani tushunishi kerak? Ko'pincha o'quvchilarimizda harakat bajaruvchisi deganda faqat shaxs degan tushuncha bilan izoh berish holatlari kuzatiladi. Ammo harakat bajaruvchisi bu shaxs yoki narsani ifodalaydigan tushunchadir. Ya'ni, masalan, shifokor davoladi. Harakat bajaruvchisi shifokor bo'lsa, mashina to'xtadi gapida harakat bajaruvchisi mashinadir. Endi e'tiborimizni harakat va holat degan tushunchalarga qaratamiz. Harakat, ya'ni harakatni ifodalaydigan fe'llar, bular qanday fe'llar? Harakat bajaruvchisi tomonidan harakat bajaruvchisi, ya'ni shaxs va narsaning jismoniy faoliyati natijasida hosil qilingan fe'llar, bular harakat fe'llari deyiladi. Masalan, yugurmoq, to'xtamoq, ishlamoq kabi. Holat fe'llari esa harakat bajaruvchisining, ya'ni shaxs va narsaning, aniqrog'i shaxsning ichki kechinmalari, narsaning bir holatdan ikkinchi holatga o'tishini ifodalaydigan fe'llar, bular holat fe'llari deyiladi. Masalan, shaxsning ichki kechinmalari deganimizda biz sevinmoq, kulmoq, g'azablanmoq kabi fe'llarni holat fe'llari sirasida ko'rishimiz mumkin. Narsaning bir holatdan ikkinchi holatga o'tishini ifodalovchi fe'llar esa qotmoq, erimoq, muzlamoq kabidir. Fe'lsiz turkumi eng asosiy turkumlardan biri hisoblanib, dastlab u grammatik vazifasi va anglatadigan ma'nosiga ko'ra ikkiga bo'linadi. Ya'ni yordamchi fe'llar hamda mustaqil fe'llar. Mustaqil fe'llar deganimizda bular mustaqil holda ma'no anglatadigan, mustaqil so'roqqa javob bo'ladigan, gapda mustaqil sintaktik vazifa bajaradigan so'zlardir, ya'ni fe'llardir. Masalan, o'qimoq, kuylamoq, qaramoq, yurmoq, chopmoq kabi. Yordamchi fe'llarimiz esa bular o'z ichida uchga bo'linadi. Ya'ni yordamchi fe'llarning o'zi, ko'makchi fe'llar, to'liqsiz fe'llar. Bunday fe'llarning o'ziga xos xususiyati mustaqil fe'llardan farqli o'laroq, mustaqil holda ma'no anglatsa-da, ammo ayrim bir holatlarda o'zining ma'nosini yo'qotgan holda qo'shimcha, ya'ni grammatik ma'no ifodalaydi. Masalan, yordamchi fe'llar sirasiga kiradigan hisoblanmoq, bo'lmoq, sanalmoq so'zlari o'zining ma'nosida, ya'ni o'z ma'nosida hisoblamoq, biror narsani hisoblamoq. Masalan, kitobni yoki daftarni hisoblamoq. Bo'lmoq, biror narsani ikkiga bo'lmoq yoki qayerdadir mavjudlik ma'nosini ifodalaydi. Sanalmoq ham xuddi hisoblamoq singari son so'z turkumi, ya'ni sanamoq fe'lini o'z mustaqil ma'nosiga ega. Ammo mening do'stim vrach hisoblanadi. Mening do'stim vrach bo'ladi. Mening do'stim vrach sanaladi kabi birikuvlarda, ya'ni gaplarda bu fe'llar o'zining mustaqil ma'nosini yo'qotgan holatda ishlatiladi. Ko'makchi fe'llar esa o'zi mustaqil holda qo'llanadigan fe'llar hisoblanib, ayrim bir yetakchi fe'llarga qo'shilib, o'z mustaqil ma'nosini yo'qotadi. Masalan, e'tiboringizni qarating. Aytib qo'ymoq, aytib tashlamoq, aytib ko'rmoq kabi. Ushbu birikuvlarda asosiy harakat aytmoq fe'li orqali yuzaga chiqsa-da, ammo qo'ymoq, tashlamoq, ko'rmoq fe'llari o'z ma'nosini yo'qotgan. Yoki to'liqsiz fe'l sifatida e'tirof etiladigan edi, ekan, emish fe'llari. Bular mustaqil holda ham, nomustaqil holda ham o'zi ma'no anglata olmaydi. O'zidan oldingi so'z bilan birgalikda ma'no anglatish xususiyatiga ega. Bundan tashqari fe'l so'z turkumi o'zi anglatadigan ma'nosiga ko'ra aqliy faoliyat fe'llari, nutqiy faoliyat, jismoniy faoliyat, holat fe'llariga bo'linadi. Litsey darsligida esa bunday ma'noviy guruhlarni yana 9 ta ma'noviy guruhga bo'linish holati kuzatiladi. E'tiboringizni aqliy faoliyat fe'llariga qaratamiz. Aqliy faoliyat fe'llari o'z ma'nosidan kelib chiqqan holda aql, ya'ni tafakkur bilan bog'liq holda amalga oshadigan fe'llardir.
Masalan, o'ylamoq, fikr qilmoq kabi, xayol surmoq yoki nutqiy faoliyat fe'llari bevosita nutq a'zolari yordamida amalga oshadigan fe'llar. Masalan, so'zlamoq, gapirmoq singari. Jismoniy faoliyat fe'llari esa u shaxsning yoki narsaning jismoniy faoliyati natijasida amalga oshadigan fe'llar. Masalan, ochmoq, yurmoq kabi. Yoki holat fe'llari. Holat fe'llariga masalan, qizarmoq, sarg'aymoq, g'azablanmoq singari. Fe'l so'z turkumiga oid so'zlar, ya'ni harakat va holatni ifodalovchi so'zlar, bular harakatga bo'lgan munosabat yoki oddiyroq qilib tushuntirsak, ni tushum kelishigidagi qo'shimchani olgan so'zga bo'lgan munosabatiga ko'ra dastlab ikkiga bo'linadi: o'timli fe'llar, o'timsiz fe'llar. O'timli fe'llar bular ni tushum kelishigidagi so'z bilan erkin holatda bog'lana oladigan fe'llardir. Masalan, so'ramoq fe'lini oladigan bo'lsak, so'ramoq fe'lining o'timli yoki o'timsiz ekanligini bilish uchun yoki osonroq topish uchun siz undan oldin kim, nima, qayer so'roqlariga bog'lanuvchi ni qo'shimchasi orqali so'roq berib bog'lab ko'rishingiz kerak. Masalan, so'ramoq kimni so'ramoq yoki nimani so'ramoq, qayerni so'ramoq, do'stini so'ramoq, kitobni so'ramoq, shaharni so'ramoq kabi. Demak, so'ramoq fe'li o'timli deyiladi. Yoki xuddi shunaqa ko'rmoq fe'li ham shu holatda tahlil qilish mumkin. Masalan, kimni ko'rmoq, nimani ko'rmoq, qayerni ko'rmoq. O'timsiz fe'llar esa ni tushun kelishigidagi so'zlar bilan bog'lana olish imkoniyatiga ega emas. Masalan, kulmoq, nimani kulmoq, kimni kulmoq, qayerni kulmoq tarzida bog'lanishlarni hosil qilmaydi. Yoki jonlanmoq, porlamoq fe'llari ham xuddi shu tarzda tahlil qilinadi. Ya'ni kimni jonlamoq, nimani jonlamoq, qayerni porlamoq kabi birikuvlarni hosil qilmaydi. Demak, o'timli va o'timsiz fe'llar bular ni tushun kelishigidagi so'zlar bilan bog'lana oladigan yoki bog'lana olmaydigan fe'llardir. Endi aynan mana shu o'timli o'timsiz fe'llarga bo'lgan munosabatlariga ko'ra yoki bo'lmasa, harakat bajaruvchining harakat va holatga bo'lgan munosabatiga ko'ra fe'l so'z turkumida fe'l nisbatlari degan mavzu yuzaga keladi. Demak, fe'l nisbatlari harakat bajaruvchining harakat va holatga bo'lgan munosabati yoki bo'lmasa, harakat bajaruvchining harakat va holatning amalga oshirilishida qay darajada ishtirok etganligini ifodalaydigan qo'shimchalar yoki grammatik shakllardir. Fe'l nisbatlari 5 ta ma'noviy guruhga bo'linadi. Bular aniq nisbat, o'zlik nisbati, majhul nisbat, orttirma va birgalik nisbatlaridir. Aniq nisbat, keling shu, ya'ni fe'l nisbatlarining grammatik ma'nosi hisoblangan harakat va holatga harakat bajaruvchining munosabatini izohlash uchun biz 5 ta nisbatni dastlab umumiy holatda tahlil qilamiz. Masalan, kiymoq fe'lini oladigan bo'lsak, aniq nisbatning maxsus ko'rsatkichi yo'q. Demak, aniq nisbatdagi fe'l bu tarkibida zamon, shaxson yoki ularning ma'nosini ifodalaydigan shakllar bo'lishini talab qiladi. Masalan, kiydi nimani ko'ylakni, o'qidi nimani kitobni, kuyladi nimani qo'shiqni tarzida. Demak, kuyladi, kiydi kabi fe'llarimiz bular aniq nisbatda deyiladi. Ya'ni maxsus munosabat qo'shimchalar yoki nisbat qo'shimchalar mavjud bo'lmaydi tarkibida. Endi o'zlik nisbati deganimizda uning grammatik shakllari na, in, la, il. Demak, kiymoq fe'liga nisbatan o'zlik nisbatni biz qanday yuzaga keltiramiz? Ya'ni kiyindi kim? O'zi. Harakat bajaruvchisi aniq nisbatda, aniq ko'rinib turgan bo'lsa, masalan, bola ko'ylagini kiydi. O'zlik nisbatda esa harakat bajaruvchisi harakat va holatni o'zining ustiga oladi. Ya'ni bola kiyindi. Harakat ta'sir qiladigan predmet esa yo'qoladi. Ya'ni bola ko'ylakni kiyindi degan birikuvni hosil qila olmaymiz. Majhul nisbatda ham xuddi o'zlik nisbatdagi kabi qo'shimchalar mavjuddir. Ammo bu majhul nisbatning o'ziga xosligi harakat bajaruvchisi noma'lum bo'ladi. Ya'ni ko'ylak kiyildi tarzida. Demak, kim tomonidan kiyganligi noaniq. Orttirma nisbatda esa orttirma nisbatning o'zining atamasidan kelib chiqqan holda yondashadigan bo'lsak, orttirma nisbatdagi dir, giz, gaz, sat, ir, iz, ar, as, t, it kabi grammatik shakllar fe'l asosiga qo'shilib, harakat va holatning amalga oshishi uchun harakat bajaruvchisining da'vat etuvchi shaxs sifatida e'tirof etilishini ko'rsatadi. Masalan, kiymoq fe'lidan ko'ramiz. Kiydirdi.
Demi harakat bajaruvchisi o'zi sodir qilmagan harakat va holatni balki kimdir tomonidan amalga oshirgan. Ya'ni harakat bajaruvchisi hamda harakat va holat o'rtasida vosita orttirilgan. Shu sababli ham orttirma nisbat deyiladi. Birgalik nisbatda esa harakat bajaruvchilar miqdori 2 va undan ortiq bo'ladi. Masalan, bolalar ko'ylakni kiyishdi yoki ko'ylaklarini kiyishdi kabi. Demak, biz har bitta nisbat qo'shimchasini alohida holda ko'rib o'tamiz. Demak, fe'l nisbatlari sirasiga kiradigan o'zlik nisbatining grammatik shakli yuqorida aytganimizdek in, il yoki la, il grammatik shakllaridir. O'zlik nisbatning o'ziga xos xususiyati harakat bajaruvchisi harakat sodir bo'ladigan joyni o'zining ustiga oladi. Ya'ni qanday? Masalan, taramoq fe'lini oladigan bo'lsak, aniq nisbatni ifodalaydi. Sababi grammatik shakl sifatida birorta nisbat qo'shimchasi yo'q. Agar qiz sochini taradi gapini oladigan bo'lsak, bunda aniq nisbat. Qiz tarandi bo'lsa, harakat bajaruvchisi harakat sodir bo'ladigan joyni o'z ustiga oladi. Ya'ni qiz tarandi. Yoki bezamoq fe'li ham xuddi shunaqa. Ayol bezandi tarzida. Harakat sodir bo'ladigan joy harakat bajaruvchisining o'zining ustida. Yoki cho'zilmoq fe'li ham xuddi shunaqa. Masalan, direktor majlisini cho'zdi bo'ladigan bo'lsa, bu aniq nisbat. Sababi harakatni ifodalovchi fe'l tarkibida birorta nisbat qo'shimchasi mavjud emas. Agar yigit so'riga cho'zildi bo'lsa, bu o'zlik nisbat bo'ladi. Sababi harakat va holat harakat bajaruvchisining o'zining ustida sodir bo'ladi. Ammo o'zlik nisbatini xohlagan fe'llardan hosil qilib bo'lmaydi. Xususan, ekmoq, minmoq, haydamoq, kesmoq, kulmoq fe'llarida o'zlik nisbatni hosil qilib bo'lmaydi. O'quvchi e'tiroz bildirishi mumkin. Sababi, masalan, kulmoq fe'li insonning o'zining ustida sodir bo'ladigan holati deb. Xuddi shunday holat bo'lsa-da, ammo in qo'shimchasi yoki il qo'shimchalari o'zlik nisbatining grammatik shakli sifatida kulmoq fe'liga qo'shilib, o'zlik nisbatni hosil qilmaydi. Ya'ni kulindi yoki kulindi tarzida o'zbek tilida fe'l mavjud emas. Yoki bo'lmasa, zavqlanmoq, faxrlanmoq, ikkilanmoq, g'ururlanmoq fe'llari. E'tiboringizni qarating, ushbu fe'llarning barchasi harakat bajaruvchisining o'zining ustida sodir bo'ladi. Ammo bu fe'llarni biz o'zlik nisbat deya olmaymiz. Sababi faxrlanmoq so'zini oladigan bo'lsak, faxrlanmoq fe'lida faxr grammatik nuqtai nazardan, morfem nuqtai nazardan yetakchi morfema sanaladi, ya'ni asos. Ammo unga qo'shiladigan la qo'shimchasi faxrla degan so'z tushunchani ifodalay olmaydi. Shu sababli ham ushbu fe'llarimizda na qo'shimchasi bu o'zlik nisbatning qo'shimchasi emas, balki lan murakkab qo'shimchasining tarkibiy qismi sifatida ajratilmog'i lozim. Masalan, zavqlanmoq fe'lida zavq yetakchi morfema, ya'ni asos, ko'makchi morfema esa lan hamda moq. Yoki ikkilanmoq deb ikki yetakchi morfema, lan moq esa bu ko'makchi morfema sifatidir. Demak, bunday fe'llarni ko'rgan paytimizda biz ikkilanmasdan bularning barchasini aniq nisbatda deb olishimiz lozim. O'zlik nisbatning eng asosiy xarakteridan biri bu o'timli fe'llarni o'timsiz fe'lga aylantiradi. Ya'ni qanday? Masalan, o'zlik nisbat grammatik shaklsiz fe'lni talaffuz qilamiz. Taramoq, nimani, sochini. Demak, o'timli fe'l. Agar na qo'shimchasi qo'shiladigan bo'lsa, taranmoq, nimani taranmoq, kimni taranmoq holatida biz so'z birikmalarini hosil qila olmaymiz. Demak, o'zlik nisbat xohlagan bitta o'timli fe'lni o'timsiz fe'lga aylantirish xususiyatiga ega. E'tiborimizni majhul nisbatiga qaratamiz. Majhul nisbati hamda o'zlik nisbatlari garchan grammatik shakllari bir xil bo'lsa-da, ammo grammatik ma'nolarini anglatishiga ko'ra bular tubdan farqlanadi. Ya'ni o'zlik nisbatda harakat bajaruvchisi aniq. Bundan tashqari u harakat sodir bo'ladigan joyni ham o'z zimmasiga, ya'ni o'z ustiga oladi. Ammo majhul nisbatda harakat va holat kim tomonidan amalga oshganligi noma'lum bo'ladi. Masalan, e'tiborimizni qaratamiz. Bezanmoq fe'lida o'zlik nisbat shaklida oladigan bo'lsak, harakat bajaruvchisi kimdir? Ammo bezalmoq fe'lida esa harakat bajaruvchisi noma'lum. Masalan, uy bezaldi. Kim tomonidan bezalgani noma'lum. Yoki bo'lmasa kiyilmoq. Kiyilmoq fe'li o'zlik nisbatda bemalol. Masalan, bola kiyindi degan birikuvni hosil qila oladi. Ammo ko'ylak kiyildi holatida harakat bajaruvchisi, ya'ni bola yoki shaxs noma'lum bo'lib qoladi.
Bu majhul nisbatning eng asosiy xarakteri. Yoki bo'lmasa berilmoq hamda cho'zilmoq fe'llarini o'quvchi o'zlik nisbatida ham kuzatmoqda. Ammo ikkalasi ikki xil birikuvni hosil qiladi. Masalan, shoir she'riga bir berildi desa, harakat bajaruvchisi berilmoq, cho'zilmoq fe'llari bu ham o'zlik nisbatida, ham majhul nisbatida kuzatilmoqda. Ammo bular ikki xil ma'noni, ikki xil birikuvni hosil qiladi. Masalan, o'zlik nisbatdagi berilmoq harakat bajaruvchisining o'zi berilganligi. Masalan, o'quvchi o'qishga berildi. O'zlik nisbatida. Ammo o'quvchiga sovg'a berildi deyilsa, kim tomonidan harakat sodir qilganligi noma'lum bo'lib qoladi. Yoki cho'zilmoq fe'li. E'tiborimizni quyidagi gapga qaratamiz. Oshpaz lag'monni cho'zdi. Brikuvda, ya'ni gapida harakat bajaruvchisi oshpaz. Harakat sodir bo'ladigan joy, ya'ni obyekt lag'mon. Harakat esa cho'zdi. Demak, hech qanday grammatik nisbatlarning grammatik shakli mavjud bo'lmaganligi uchun ham buni biz aniq nisbat deymiz. Endi xuddi shu harakatni majhul nisbatda qo'llab ko'ramiz. Lag'mon oshpaz tomonidan cho'zildi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, oshpaz, ya'ni harakat bajaruvchisi, ikkinchi gapimizda agar fe'l majhul nisbatda qo'llanadigan bo'lsa, vositali to'ldiruvchiga aylanmoqda. Demak, bunday holat majhul nisbatning eng asosiy xususiyati deyiladi. Testlarda agar kuzatgan bo'lsangiz, o'zbek adabiy tilida mavjud bo'lgan nisbatlarning qaysi birida harakat bajaruvchisi vositali to'ldiruvchiga aylanadi degan savolni kuzatamiz. Bunday holatlarda siz ikkilanmasdan harakat bajaruvchisi vositali to'ldiruvchi vazifasini bajaradigan nisbat bu majhul nisbat deya e'tirof etishingiz lozim. Demak, o'zlik va majhul nisbatlarning eng asosiy farqli tomoni shundaki, bular o'zlik nisbatda harakat bajaruvchisining aniqligi, majhul nisbatda esa o'sha harakat bajaruvchisining noaniqligi, gapda esa harakat bajaruvchisi vositali to'ldiruvchi vazifasini bajarishi bilan o'ziga xos xususiyatlari kuzatiladi. Endi e'tiborimizni orttirma nisbatga qaratamiz. Orttirma nisbat biz yuqorida ta'kidlaganimiz singari, demak, o'zining atamasidan kelib chiqqan holda harakat bajaruvchisi va harakat va holat o'rtasida muayyan bir vosita orttiriladi va o'sha harakat holat harakat bajaruvchisining da'vati natijasida qaysidir vosita orqali yuzaga chiqadi. Masalan, kulmoq fe'li. Bola kuldi. Brikuvni, ya'ni gapni oladigan bo'lsak, ushbu gapimizda fe'l bu aniq nisbatda va harakat bajaruvchisi boladir. Endi bolani kuldirdi. Harakat bajaruvchisi kulmoq harakatini amalga oshirishi uchun da'vat qilyapti. O'zi bajarmayapti. Aksincha kimdir tomonida. Endi bolani kuldirdi gapida esa kulayotgan harakat bajaruvchisi emas, balki boladir. Orttirma nisbat qo'shimchalari dir, tir, giz, gaz, sat, ir. Buning variant sifatida ar qo'llanilishi mumkin. Is buning variant sifatida as qo'llanilishi mumkin. T, it qo'shimchalar. Demak, bu qo'shimchalar orttirma nisbat shakli hisoblanadi. Ammo orttirma nisbat ma'nosini berishi bilan birgalikda bular xohlagan bitta fe'lga qo'shilib ketavermaydi. Masalan, dir qo'shimchasi. Dir qo'shimchasi unli bilan tugagan fe'llarga yoki jarayni undosh bilan tugagan fe'llarga qo'shila olishi mumkin. Masalan, kundir, yedir kabi. Tir qo'shimchasi jarangsiz undosh, bundan tashqari na, la, ra, ye jarayni undoshlardan keyin ham qo'shilishi mumkin. Masalan, keltir, ko'paytir kabi. Giz, gaz qo'shimchalar yoki sat qo'shimchasi. Sat qo'shimchasi faqat ko'r fe'liga qo'shiladi. Ir qo'shimchasi t, ch, sh undoshlardan keyingina qo'shila olish imkoniyatiga ega. Is qo'shimchasi esa qm undoshlari bilan tugaydigan so'zlardan keyingina qo'shilishi mumkin. Masalan, botir, ichir, shoshir, oqiz, tomiz kabi. T it qo'shimchalari esa ko'p bo'g'inli unli bilan tugaydigan yoki undosh bilan tugaydigan so'zlarga qo'shilishi mumkin. Orttirma nisbatning eng asosiy xarakteri o'zlik nisbati yoki majhul nisbati o'timli fe'lni o'timsiz fe'lga aylantirib bergan paytida orttirma nisbat bunday fe'llarni yana o'timli fe'lga aylantirish xususiyatiga ega. Masalan, e'tibor bering. Taramoq, taranmoq. Taramoq o'timli fe'l edi, taranmoq esa o'timsiz fe'lga aylandi. U orttirma nisbat shakli bilan taranmoq, tarantirmoq yoki bezanmoq, bezantirmoq, cho'zilmoq, cho'ziltirmoq kabi holatda o'timli fe'lni hosil qiladi.
Artırma nisbatining o'ziga xos yana bir xarakteri shundan iboratki, boshqa nisbat shakllarida qo'llanilmagan holatda artırma nisbatda qo'shimchalarning ketma-ket holatda qo'llanish kuzatiladi. Masalan, ko'ndirmoq fe'liga ko'ndirtir. Ya'ni dir qo'shimchasi qo'shilgandan keyin bundan tashqari yana tir qo'shimchasi qo'shilish holati ham kuzatiladi. Yoki bo'lmasa ikkala qo'shimcha bir-biri bilan o'rin almashgan holatda qo'llanilishi mumkin, ya'ni sinonim sifatida. Masalan, ko'rgiz, ko'rsat. Yoki yegiz, yedir tarzida. Demak, bunday paytlarda artırma nisbat qo'shimchalari o'zaro sinonim bo'ladi. Yoki bo'lmasa, ketma-ket qo'shilish imkoniyatini beradi. Bundan tashqari artırma nisbat qo'shimchalaridan sat shakli faqat bittagina fe'lning o'ziga qo'shilish imkoniyatini beradi. Demak, artırma nisbat shakllari, artırma nisbat qo'shimchasining o'zi bu harakat bajaruvchisining da'vati orqali yuzaga chiqadigan harakat va holatni ifodalaydi. Birgalik nisbati. Birgalik nisbat shakli bu harakat bajaruvchilarining ikki va undan ortiq holatda harakatni yuzaga chiqarishini bildiradi. Va grammatik shakllari sh, ish. Masalan, bolalar o'qidi yoki bolalar o'qishdi. Yoki bo'lmasa, bolalar multfilm ko'rishdi. Birgalik nisbatida harakat bajaruvchilari ikki va undan ortiq miqdorda bo'ladi. Endi e'tiborimizni uyg'ot, surishtir, uyg'on, yuksal kabi so'zlarga qaratamiz. Bunday fe'llarimiz tarkibida garchan t yoki tir yoki ish n, l kabi grammatik shakllar mavjuddek tuyulsa-da, ammo bularning barchasi aniq nisbatda deyiladi. Bulardan uyg'ot, surishtir, orttirma nisbat emas. Yoki uyg'on, yuksal, majhul yoki o'zlik nisbat deb berilmaydi. Yoki xuddi shunaqa birgalik nisbatda ham. Masalan, salomlashmoq, birlashmoq kabi fe'llarimiz bor. Bunday fe'llarni biz birgalik nisbat deya atay olmaymiz. Sababi ular tarkibidagi sh qo'shimchasi la qo'shimchasidan alohida holda qo'llanmaydi. Ya'ni salomlashmoq, salomlamoq tarzida. Yoki birlashmoq fe'lida birlamoq tarzidagi bizda fe'llarimiz kuzatilmaydi. Agar majhul hamda birgalik nisbati yuzasidan tislar tushadigan bo'lsa, aniqrog'i, masalan, o'zbek adabiy tilida mavjud bo'lgan nisbatlardan qaysilari o'zining tarkibida grammatik shakl, ya'ni qo'shimchasidan keyin lug'aviy hamda munosabat shakllarini qo'llagan holda ishlatiladi deyilsa, siz majhul va birgalik nisbatlarini ko'rsatishingiz lozim. Sababi, o'zlik nisbat shakllari n yoki l qo'shimchasidan keyin hech qanday grammatik shakl olmasdan turib ham bemalol gapda qo'llanilishi mumkin. Masalan, sen keyin. Keyin mo'fiali bu o'zlik nisbatida. Ammo hech qachon biz majhul nisbatida sen keyin yoki bezal yoki beril, cho'zil kabi holatda ishlata olmaymiz. Demak, birgalik nisbatda ham xuddi shunaqa. Birgalik nisbat qo'shimchasi sh ish tarkibiy qismidan keyin fe'lga xos bo'lgan birorta lug'aviy yoki sintaktik shakl yasovchi qo'shimcha qo'llanmasa, bu qo'shimchalar harakat nomiga o'tib ketishi mumkin. Masalan, o'qishdi, o'qishib, o'qishgach holatlarda birgalik nisbat deymiz. Ammo o'qish harakatining o'zi bu harakat nomidir. Demak, mana shu holatlarga o'quvchi e'tibor berishi lozim. Agar fe'l asosiga ikki va undan ortiq nisbat qo'shimchalar qo'shiladigan bo'lsa, o'quvchida haqli ravishda savol uyg'onadi. Bu qaysi nisbatda deb. Demak, bunday holatlarda o'zbek adabiy tilida agar yuvinmoq, yuvintirildi fe'lini oladigan bo'lsak, o'zbek adabiy tilida mavjud bo'lgan in o'zlik nisbat qo'shimchasi, tir orttirma nisbat, il majhul nisbat qo'shimchalari qo'shilyapti. Bunday holatlarda o'quvchi eng so'nggi nisbat qo'shimchasini shu so'zning nisbati deya e'tirof etishi lozim. Demak, yuvintirildi fe'limiz bu majhul nisbatda. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, o'zbek adabiy tilida mavjud bo'lgan nisbat qo'shimchalari harakat bajaruvchisining harakat va holatga bo'lgan munosabatini ifodalaydi. Shunga ko'ra aniq nisbat harakat bajaruvchisining harakat va holatni aniq sodir etganligini, o'zlik nisbat harakat va holatni o'zining ustida, ya'ni harakat bajaruvchisi sodir etganligini, majhul nisbatda harakat bajaruvchisining noma'lumligi, orttirma nisbatda harakat bajaruvchisi harakat va holatning amalga oshirishida da'vat etuvchi vazifasini bajarishi, birgalik nisbatda esa harakat bajaruvchilarining miqdori oshishi kuzatiladi.
Shuning bilan aziz o'quvchilar, fe'l va unga doir bo'lgan fe'l nisbatlari mavzusi o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.